Bu voqea 1995-yil yoz fasli, Rossiyaning Talyatti shahrida sodir bo'lgan. O'sha kuni katta yo'lda katta tezlikda kelayotgan mashina avtohalokatga uchraydi. Mashinada kelayotgan yosh oila, er va xotin voqea joyida halok bo'lishadi. Ular bilan birga avcharka zotli it ham bo'lgan. Dahshatli avariyada faqat it omon qolgan. Halokatdan so'ng voqea joyiga yetib kelgan tez yordam mashinasi va GAI xodimlari barcha surishtiruvlardan so'ng mashina qoldiqlari va marhumlarni olib ketishadi. Voqea joyida qon izlari va vafodor itdan boshqa hech kim qolmagan. Oradan 7 yil o'tadi, lekin it avariya sodir bo'lgan joydan bir qadam ham jilmagan. Qishning qattiq sovuq kunlari ham, yozning jazirama issiq kunlarida ham it u yerni qo'riqlab yotgan. Itga rahmi kelgan odamlar uni olib ketmoqchi bo'lishadi, lekin it bunga qattiq qarshilik qilgan. Olib ketganlardan esa it yana qochib kelgan. It 7 yil mobaynida avariyaga uchragan egasining qizil rangli 09 mashinasini kutgan, umidini uzmagan. O'sha yerda yashovchi aholi itni Konstantin, ya'ni doimiy sadoqatli deb atashgan. Avariya sodir bo'lgach, oradan 7 yil o'tib, 2002-yil it yo'l chetida vafot etgan. Odamlar it vafot etgan joyga bizga sevgi va sadoqatni o'rgatgan it uchun deb yozilgan plakat osib qo'yishadi. Lekin qog'ozni shamol uchirib ketavergach, Talyatti shahar jamiyati itga yo'l chetida bronza haykal o'rnatgan. Haykalga sarf qilingan pulni Talyatti xalqi yig'ib bergan. Bu haykal sadoqat yodgorligi deb ataladi.